ukam ismingiz nima? Alisher. Alisher, agar imkoni bo'lganida uka, shu otam mana shu yoshlarida qo'llarida yuklar bilan Damas orqasiga chiqdilar-da. Manzilga yetib borgungacha opa, yoshingiz nechida? 70, bir kam 70. Bir kam 70, bir kam 70 degan inson borgungacha bilasizmi nima bo'ladi? Bu orqada bu qishloqiy yo'llarida yo'l mana ko'ryapsiz o'ynashini. Alisher, sizga o'xshagan bir yigit hayotini aytib beraman. Chopraga 1 minut imkon bo'lsa, chekka to'xtab bering. Bitta xarakterim uchun 5 yil sevgan qizimni ololmadim dedi. Alisher, shunda qaysi xarakterin uchun deb yana yigitlar so'raganida, otasi rozi, onasi rozi bo'ldi-yu, lekin opodasi yo'q, u yigitga qizimiz bermaymiz deb qarshilik qildi. Keyin men qaror qildim opodani o'zi bilan borib gaplashishlikka. Borib opoda, nima aybim bor? Agar haqiqatan nabirangiz menga bermaydigan darajada bir sabab bo'lsa, aybimni tan olib martman ketaman. Agar aybim bo'lmasa, nevarangiz olib qochib ketaman. Menga yuzsizlik qildi demang. Deganda opoda kulib yigitga qarab, ana 1-2 yil bo'ldi mashina oldingiz, lekin undan oldin shu Damazda qatnagansiz. Men o'zim 5-10 marta to'g'ri kelganman va boshqalarga ham hech oldini bo'shatib bermagansiz o'zingizdan katta kelganda. O'zingizdan katta 60 yil, 70 yil umr qilgan insonning qadriga yetmagan, mana 18 yashar, 20 yashar Guldaq nabiram qadriga yetasizmi deb, shuning uchun sizga bermayman nabiram degan bir gapni gapirgan ekan Alisher. Shuning uchun yigit kishi ko'proq xulqidan, ayol kishi tilidan, o'ziga kelgan nasibasidan mahrum bo'lib qolar ekan uka. Agar imkoni bo'lsa, opodam bilan hozir shunday tushib yuklarni olib, opodam oldilariga o'tkazib qo'ysangizda, opodam bir mazza qilib ketsalar. Mayli Alisher. Bo'ldi mana. Rahmat ukam, sağ bo'ling. Azapraga qolsa. Opoda. Marhamat, oldida mazza qilib o'tirib keting. Bo'ldi, bo'ldi, mana.